Diqqat, shoshilinch xabar. Endi O'zbekistonda jarimaning 50%ini 15 kunda to'lasangiz, qolgan qismidan voz kechiladi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Aziz vatandoshlar, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus, sprinter va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Lochinbek Madinaxon, ekrandagi raqamlarga bog'lanib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Diqqat qiling. O'zbekistonda huquqbuzarga jarima solish to'g'risidagi qaror fuqaroga topshirilgan kundan boshlab 15 kun ichida jarima miqdorining 50%ini, 30 kun ichida 70%ini ixtiyoriy ravishda to'lasa, jarimaning qolgan qismini to'lashdan ushbu fuqaro ozod qilinishi belgilanmoqda deyiladi ma'lumotda.